Assalomu alaykum. Videomiz Urganch shahar Gullan yo'l Ziyod dükkanının yanında 2 etajlı yarım plan hovli satıladigan. Shuni ko'rib chiqamiz. 100% pishan kavushdan solingan. 2 etajdan plita bilan bostilgan. Ikkinchi etajning usti pena izolyatsiya etilgan. Joyi 100% javob sifatida. 2 etaj yarım plan hovli joy. Bir chetdan ko'rib chiqamiz. Bunun boshida yana mashin qo'yadigan yeri, eldan kondisionerlar chiqqan, fasadlari bitgan, travitlar urilgan. Ak fasad urilgan, moloshniyroq, oynalar ham o'zini qo'shadigan tushilgan. Yaxshisidan oynalar, ulli balkonimiz ham bor. Eshiklar ham e'tibor berasizlar, eshiklar ham yaxshisidan qo'yilgan. Yamli eshik. Shunday. Bismillah deb bir qator ko'rib chiqamiz. Ishdan girdik, kichkina chiqib turgan yerimiz, tamburimiz bo'ladi. Rakovinalar qo'yilgan. So'yib turibdi. Fartiklar bo'lgan, oynalar qo'yib turibdi. Oynalar yonib o'chadan o'zini qurtadan xili. Burada prixoji mebel qo'yilgan, kiyim asarlarni, ko'sh qo'yadani, o'tirib ko'sh kiyadani. Devorlarimiz attachento bo'lgan. Ayaklarimiz kafel, cho'qli pol bo'lgan bellarimiz. Ayaklarimiz amat pol. Patologimiz 360 beklangan ekan. Ulug' lyustralar qo'yilgan, lyustralar ham gap yo'q. Patologlar ham attachento ekan даже. Donallar ham attachento. Televizor tochkalari qo'yib turibdi. Ramka dizaynda ishlangan, bellar ham pugak emas, gipsdan ishlangan ekan. Ayaklarımıza gilamlar taşalgan paket. Sırası yan başında zal joyimiz bo'ladi. Lyustra e'tibor berasizlar, zo'rindan qo'yilgan lyustralar. Beram shu attachento, yan bosh pisochniy attachento, ramkali dizaynda ishlangan. Patologlar ham attachento, chetlari gipsokarton, o'rtasi ham gipsokarton, osvesheniyalar ham tashalgan, perdalar qo'yilgan. 2 oyna tushib turibdi, aldan batareyalarimiz ham qo'yilib turibdi. Aynalar ham ichi oq, ko'chasi sal seriroq. Eshiklar ham e'tibor berasizlar. Oppoq, ajoyib eshiklardan qo'yilgan. Bir chetdan ko'rib chiqamiz. Ikkinchi etajga zina ketgan, zinalarimiz ham quyilgan, ustidan nima bilan opshib ketilgan. Quyma zina. Rasmlar ham qo'yilgan ekan. Sırası ben tarafımızda vanna joyimiz. Ayaklarimiz kafel, patologlarning kafel bosilgan, ayaklarimiz cho'pli pol, muntazam qo'yilgan, bedena dushovlar qo'yib turibdi. Muntazam traplari, rakovinasi, muntazam aristollarimiz qo'yilgan. Bu yerda adashmasam kirmashi uchun tochka bor. Bir de kuxnya joyimiz. Kuxnya mebellar qo'yilgan, vichkasi, gaz plitasi, moykasi, bedena xodimlik uchun tochka qo'yilgan. Gaz plitaları paket, vichkalar paket. Batareyalarimiz bor. Otopleniyasi ham shu yerda joylashib turibdi. Stilni kotel. Bu tarafga o'tamiz. 2 metrdan ziyod haddi bor. Şimdi so'rab turibdi. Devorlarga foto qo'yilgan. Bellar ham ovoy. Chiqdik, sanuzelning ustida sanuzel. Vannalar qo'yilgan, unitazlar qo'yilgan, rakovinasi qo'yilgan. Ayaklarimiz ham meli kafel, yo'llar ham kafel bo'lgan, patologlari plastik integratsiyalar bor. Tak. 2 dona spalni tushib turibdi. Pastdagi spalni, kuxnya ham spalni bo'lgan. Görüşünüz mümkün. Diyorlar aboy, yüzsüz aboylar. Aynalarımız akfa bak tarafa qaragan, lyustralar qo'yilgan, eshiklanmasi bir xil. Görüşünüz mümkün. Beram shu gapini. Gilam tashalgan ham yerni. Görüşünüz mümkün. Bir xil deb, oppoq xo'sh deb gilam tashal turibdi. Bu yerda garderob uchun mesta. Zalning ustida zal joylashgan. Görüşünüz mümkün. Diyorlar aboy, chetlar gipsokarton. Lyustralar asılgan, perdeler qo'yilgan. Keng, ajoyib bo'lib tushgan. Bu yerda kattaroq spalnya, bu davonning usti. Rahat pishatsizlar bo'ladi, niksal kichkina avtomatsizlar. Buni kattaroq spalnya pishatsizlar bo'ladi. Devorlarimiz oboy, ayaklarimiz laminat pol, batareyalarimiz qo'yilgan, gilamlar tashalgan. Bu yerda ulli balkonimiz bor. Ko'rsatib o'taman. Balkonimiz ulli. Katta balkon tushgan yerda.
2 etaj yarım plan 100% pişenkarıç 2 etajdan plita. İkinci etajın üstü pena izolatsiya etilgan, undan keyin shipper etilgan. Bahasına gelen bulsak, bahası 85.000 dolar. Orientirimiz Ziyad Barak Optum. Kime makul olsa bemalol telefonlashib kelsangiz bo'ladi. Reklama uchun nomerini aytib o'tamiz. 99 946 76 66. Kimda kim joyini sotacak bo'lsa yoki reklama qildirajak bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Sotishda reklama qilishda yordam beramiz. Общий shunda pastda bir xona, zal, yuqorida esa 4 xona, 6 xonadan iborat ekan, 6 xona bir dalan. Ajoyib joy gap yo'q. 100% pishgan go'shtda yana sifatlab solingan. Videoga yakunlaymiz. Sog' salomat bo'lasizlar.